Көрүңүздөр да, туугандар. Turkiston bo'lmish, Markaziy Osiyo bo'lmish mintaqada davlatlar ahil yashash kerak. Uzoqdan turib mani qo'riqlab, mani chegaramni qo'riqlashga yordam bering deb so'ramas. Bir faraz qilinglar, shu davlatlar bir yoqadan bosh chiqarib, bir aka uka bo'lib, ota bobomuz bir ekan, bizlar qo'shnimiz. Nafaqat qo'shnimiz, bizlar qarindoshmiz. Bizlar qondoshmiz. Qondosh degan qonimiz bir joydan chiqqan, bir tandan chiqqan, bir odamdan chiqqan, bir insondan chiqqan. Өзбек, кыргыз, казак деги эле туран дегендер ушул видеороликке лайк басып, комментарий жазып, достор, колдоп кетиңиздер. Эмнеге дегенде биздин биримдигибизди бүткүл дүйнө көрүп койсун. Ассаламу алейкум.